2023 yil 5 dekabr bemorimiz Manzura opa va Mohigul opa bilan suhbatlashamiz pankreatit to'g'risida. Assalomu alaykum. Pankreatit iste'mol qilganingizdan beri nima o'zgarishlar his qildingizlar o'zingizlarda? Pankreatit dorisini iste'mol qilganda men aslida nevaramni olib kelganman bu klinikaga. Demak, pankreatit iste'mol qilgan. Nevaramning ahvoli o'ta og'ir edi, harakatlari nihoyatda sus. Bola tengdoshlarda nihoyatda orqada qolgan edi. Men bundan dastavval ko'p klinikalarda davolatganman. Hech qanday dorilar foyda bermagan, aks ta'sir olib, teskariga ketgan, nihoyatda og'irlashib qoldi. Bu yerga kelganimdan keyin mana shu Jalilovning dorilarini iste'mol qildi. Nevaram oldinga siljish bo'ldi. Hozir 6 oy mobaynida juda yaxshi natijalarga erishdik. Harakat aktivlashgan, ko'zlar ko'rmas edi, ko'rgan. Nihoyatda yaxshi, biz bu kishidan xursandmiz. Bu pankreatit ichgandan beri nabirezi holati yaxshi. Nihoyatda yaxshi. Pankreatit dorisiga ixlosim kuchayib, o'z akam qandli diabet kasalligi bilan kasallangan edi. Saxri 20 ko'rsatkichi 20 edi. Akamga shu dorilardan olib bordim. 5 kunlik natijada akamning saxri 10 ga tushdi. Qo'shimcha qand diabetiga qarshi dorilar yemagan holda o'zini aynan o'zini yedi. Lekin 10 tushdi-da, 20 edi 10. 10 ko'rsatkich ko'rsatyapti. Qo'y, bu dorini ichma deganlar ham bo'lganmi? Salbiy fikr bildirganlar. Salbiy fikrlar ko'p, hamisha bo'lgan. Salbiy fikrlar bu kompaniya dorilari aldamchi, shunchaki reklama, shunday unday deganlar bo'ldi. Biz avval ichib ko'rsin, agar isbot bu mening nevaramda ko'rdi foydalarini, keyin akamga nima qildik? Unda bundan ham yaxshi natijada 5 kun ichida 10 tushgan qo'shimcha dorilarsiz o'zi. Pankreatit 100% tabiiy mahsulotlardan tayyorlangan, giyohlardan, ximikatlar ishlatilmaydi. Bemalol 0 yoshdan 100 yoshgacha iste'mol qilsa bo'ladi. Biz buni haqiqatda isbotda ko'rdik. O'zim masalan, o'zim ham bu darajada ishonmagan edim. Mana ko'rib turibsiz foydalarini. Demak, akezi saxiri 20 edi, 10 ga tushdi 6 kun ichida. 6-chi kuni uni o'lchatgan, u kuni 6-chi kun iste'mol qilmagan, 5 kun to'liq iste'mol qilgan. Qand diabetiga qarshi dorilar yemagan holda. O'zini 3tadan 3 mahal iste'mol qildi. 10 ko'rsatkich tushdi-da. Endi yana iste'mol qilib yotibdi. Xudo xolasa, saxir nimadan qutulib ketadi degan umiddamiz. Xudo xolasa, Alloh shifosini bersin. Mohigul opa, sizda nima o'zgarishlar? Qanaqa holatdasiz? Qanaqa holat his qildingiz o'zingizda dorini ichganingizdan beri? Qizimni olib kelganman. Baxtiyor bo'lmoqchi edim. Demak, qizingiz iste'mol qiladi bu dorida? Ha, shundan gripp Ben bor edi hali kelganimizda bu yoqqa. Shu pankreatitni 3 marta tavsiya qilishdi. Shu griplari, yo'tallari qoldi. Lekin bu yerda shu Jalilovda bergan nimasiga mana hozir bugun 6-chi kun bo'lsa, shu 6 kun ichida qizimdan shu DCP analizi so'lak bo'laydi, sülak oqib turadi. Shu bugunlardan kuzatib turibman, sülaklar to'xtagan. Shu pankreatitni ham hozir foydalarini ham shunday bildik. Pankreatit umuman shu Jalilovni klinikasidagi shu 6 kunlik natijani shu oddiy, hozir yoshi katta qizimdi. Lekin shuna qaramasa shu uning sülaklari menimcha. Demak, pankreatit ichgandan beri ozdan sülaklar oqmay qolgan, griplari to'xtagan. Ha, griplarni yaxshi qildi. Aniq toza bo'ldi, griplar toza bo'ldi. Lekin shu lichinkalarning evaziga hozir birinchi kelishimiz, lekin shu so'laklar hozircha deyarli qoldi-da, shu bugundan kuzatdim shunday. Minnatdorman men shu vrachni qiladigan muolajalardan, vrachlardan. Samimiy, hammasi tabiiy, haqiqat reklama emas ekan bu. Reklama uchun emas ekan. Najot istaganlar kelsa bo'ladi. Umid bilan kelganmiz, haqiqat ishonsa bo'ladi, hech qanday nasib. Hammasi samimiy, tabiiy.
Demek yurttaşlarımızga tavsiye qilasizlar? Ha, tavsiye qilamiz. 100% tavsiye qilamiz. 100% tavsiye qilamiz. O'zimiz ham ikkilanganmiz, kelishdan oldin. Ikkilanganmiz. Mana ko'ryapsiz natijalarni hech qanday rad kesangiz nima bo'lmaydi. Bir kunam bo'lsa voy berish kerak emas, bu lichin. Izlagandik, izlagan vrachimizni topdik-da, biz shunaqa aniq tashxis qo'yadigan to'g'ri davolaydi. To'g'ri davolash yo'llarini ko'rsatadi. Qagan vrachni mana endi topdim desam bo'ladi-da. Ilohim yuzimizni yorug' qilsin, jallifdan yuzlari yorug' bo'lib, bundan ham shifolari ko'payaversin. Aytganinglar kelsin, sizlarga ham kattakon rahmat. Alloh shifosini bersin. Bundan ham yaxshi bo'lib ketadi degan umiddamiz. Rahmat. Rahmat.